ilhom va asal shodiyeva juftligi hozirda baxtli oilalar qatorida o'z o'rnini topgan. Ular 2016-yil 5-iyun sanasidan buyon bir oila bo'lib yashab kelmoqda. Sevara Soliyeva hamda Ma'ruf Sultonov. Ushbu juftlikning nikoh to'yi bo'lganiga 3 yil roppa-rosa 8 yil to'ldi. Taniqli aktrisa Sevara va xonanda Ma'ruf 2013-yil 23-oktyabrda nikohdan o'tganlar. Bugungi kunda ushbu baxtli oilaning 2 nafar o'g'il farzandi bor. Oybek va Nigora juftligi endi ularning ismi faqat bir guruhda birga, balki hayotlarida ham yonma-yon bo'lib kelmoqda. Ushbu yulduzli oila 2015-yilning 21-noyabrida o'z hayot yo'llarini tutashtirishgan. Bugungi kunda kelib 2 nafar o'g'illarning baxtli ota-onasidir. Dilso'z va Farruh Raimov. Xonanda Dilso'z va Farruh Raimov 2015-yil 21-aprelda oila qurdilar. Ular 2 nafar qizi va 1 o'g'il farzandlari bor. Aytgancha, ularning to'ng'ich qizlariga Dilso'z deya ism qo'yganlar. Dilso'z taxallusi bilan ijod qiluvchi xonandamizning asl ismi sharifi Go'zal Jumaniyozovadir. Rayhon G'aniyeva hamda Farhod Alimov ikki yorqin yulduzlarimizning to'yi 2016-yilning 5-noyabrda bo'lib o'tgan. Ular uchun bu turmush ikkinchisi bo'lsa-da, hozirda ular juda baxtli hayot kechirishmoqdalar. Sanjar Matkarimov va Ruxshona estrada yorqin yulduzi Ruxshona va klipmeker Sanjar 2014-yilda turmush qurishgan. Bugungi kunda ular birgalikda ijod qilib, shirin shakar farzandlarini birgalikda voyaga yetkazmoqdalar. Sarvar Akbarov va Tatyana Zeystova Via Shark guruhida birga ijod qilishgan. Ular 2011-yildan buyon bir oila bo'lib yashab kelmoqdalar. Bugungi kunda 2 farzandning baxtiyor ota-onalaridir. Yigitali Mamajonov va Muqaddas Sadullayeva. Hozirda ularning 1 nafar o'g'li va shiringina qizalog'i bor. Shirin va Nodir Zaitov. 2019-yildagi eng ajoyib to'y bu ikki yulduzning unutilmas visol kechasi edi. Ularning so'zlariga qaraganda, ularning muhabbat tarixi 10 yildan buyon davom etib kelmoqda ekan. Porloq yulduzlarimizga oilaviy hayotlarda bitmas tuganmas baxt tilab qolamiz.